Cedvel xaslıqını tanışış. Burada cedvelninki bir xaslık dialogramkisi bağlı. Biz bu arqılıq cedvelninki umumi xaslıqını yoki cedvelning içindeki kurs, ton, katekçilerninki xaslıqlarını tanışalaymiz. Bunun biz əmli misal arqılıq görüp ötəyli. Xaslık gözlüğünü üçün biz cedvelninki xalğan bir urunuğu nur belgini ekip qap turib bu yerden xaslık knopkasını bassak buldu. Bu vaqtda xaslık gözlüğün keçidi. Yoki bo'lmasa cedvelning xalqa yeriga 10 knopkani basib bu yerden cedvel xaslıqı degan tizimlik a'zosini tanlasak bo'ldi. Buning har ikkinisi o'xshash. Endi bu yerga qaraydigan bo'lsak, bu ustida bir qancha tab yoki taxtaychi bor. Kartochka. Bunun içinden biz xalqan türünü tanlab şununki meşgul deb aralaymiz. Yani cedvel, kur, red, katekçe, hamma tekis degan o'xshash. Endi cedvel kelsak, bununki cedvelninki kengligi, yani umumiy kengligi. Bu deganlik cedvelning boshlangan o'rnidan oxirlashgan o'rnigacha bo'lgan kengligini ko'rsin. Biz buni qog'ozdagi tekst besildigan o'rniga tankaga qilibsiz. Albatta buni qo'l orqali tanishlaymiz. Yoki bo'lmasa bu yerdan santimetr orqali santimetr qimmat bir orqali tanishlaymiz. Endi yana bir xasligi buning to'g'irlash. Ya'ni jadval kichik bo'lgan vaqtida, ya'ni qog'ozga to'lmaydigan kichikroq bo'lgan vaqtda jadvalni qurning o'ttirdi ko'rsatamdoq o'ng tarafidami yoki sol tarafidami deganga o'xshash. Bu o'ttirdi ko'rsatish o'ng tarafda, sol tarafda ko'rsatish deganga o'xshash. Biz o'ttirdi ko'rsatishni tanlab qo'yaylik. Albatta bu jadval kichikroq bo'lganda unumini ko'rsatadi. Ondan tekst qavati. Yani bu deganimiz jadval bilan tekstlar aralashib kelgan vaqtida jadval qayerda turadi? Yani tekstning orasidami yoki bo'lmasa tekst bilan jadval ayrilib turamdi? Yani jadval bayada tekst yo'q, jadval oxirlashgandan keyin tekst paydo bo'lgan yoki jadvalninki üstü kısmında cedvel yok yerde tekst bor deganga o'xshash. Bu turlarni tanlab belgili oldu. Uningdan boshqa jadvalning yo'nalishi. Biz Uyg'urcha xat yozgan vaqtimizda o'ngdan solga yo'nalishga yozamiz. Shunga jadvalning yo'nalishini o'ngdan solga yaxshi. Soldan o'ngga bo'lib qolsa bu jadval turib qoldi. Buningga o'xshash. Ama hazır bunu soldan o'ng qilib qo'ydim. Buni yanala o'ngdan so'lga qilib ishlatgan yaxshi. Bu jadvalga munosabatlik xosliklar. Albatta bu yerda texnik inchki tafsilotlar bor. Masalan, jadvalninki girbak chiziqlarni qandoq chiqarish, uzuk chiziqmi, tuz chiziqmi, egri chiziqmi, qo'sh chiziqmi deganga o'xshash. Ondan buning ramkalarninki qaysi ramkalarni ko'rsatish, qaysini ko'rsatmaslikdek inchki tafsilotlarni belgilagili bo'ldi. Odatdagi tafsilotlar shu bevosita ko'ringanlari. Hamda qurg'i kelsak, bu yerda qurninki egizligini belgilab oldi. Yana bu yerda egizligini belgilaganda yana bir qancha xil usul bor. Birisi bu yerga oz deganda tanlab qo'ygan vaqtimizda qur eng kichik bo'lganda shunchalik bo'ldi egizligi. Lekin buniki qanchalik cho'ng bo'lsa bo'ldi, bunikini kichiklatgan olmaydi. Navod dal desak, buningki qurninki egizligi biz bekitgan mushadika son 0.1 bo'ldi, bu o'zgarmaydi. Agar mazmun patmay qolib qolsa, uzunusiga katakni kengaytirdi. Qurninki egizligi o'zgarmaydi. Az deganda tanlab qo'ysak, bu ehtiyojga asosan, tekstga asosan qurning egizligi ko'proq tekst olsa kengayib o'zi avtomatik tanishiladi. Hamda red, bu redning o'xshashlar kenglik xosligi bor. Buningki birligini bekitib qo'ysak, qurning kengligi shu xoslik bo'yicha chiqadi. Stonninki kengligi.
Hamda katakcha. Katakcha kelganda katakchining kengligini bekitalaymiz. Ondan katakchidagi mazmunlar vertikal holatda qayerga to'g'rildi, o'ttirib turamdi, ustidimi, ostidimi deganga o'xshash. Bularni o'sha yerni tanlab beralaymiz. Yani bizning tekstlarimiz bu o'ttirda turadi. Bu jadval xosliqlarningki tanishish usuli.